Bismillohi rohmanir rohim. Akalar, bugun biz shunaqangi bozorga kelganmiz. Namangan viloyati Yangiqo'rg'on tumani Bekobod chorva bozoriga kelganmiz. Bu yerda, akalar, bozor o'tayam chiroyli bo'lar ekan. Mollar shvedlar makoni ekan, akalar. Qirg'iziston buqa deysizmi, zotdor buqa deysizmi, to'liq ma'lumotni bergan. Akalar, videoga bittadan layk bosib turinglar. Bu bozor haftaning har shanba kuni bo'lar ekan, lekin bu bozor menga yoqdi. Yangiqo'rg'onliklar, bekobodliklar, akalar, bitta поддержка qilib layk bosib turasizlar. Bo'lmasa biz videolarimizni boshladik, akalar. Bo'lmasa biz mana shu joydan videomizni boshladik. Buqalari zo'rlari chiqqan men juda xolisa. Narx navosini beramiz. Shvedlar makoni, akalar. Mana, layk bosib, qo'llab quvvatlab turasizlar. Hozir bilib beramiz narxini. Nechi pul bo'lyapti, qancha bo'lyapti, xudo xolisa. Sizdan emasmi, aka? Baraka top. Xo'p, egasi kim ekan buni? Aka, sizlardan emasmi? Qancha bo'lyapti mana shu? Shayt savdo bo'lyapti. 27 million 300 ming so'm savdo bo'lyapti. Ya shvedimiz. Ana baraka bo'lyapti o'sha yerda, akalar. Qizg'in baraka bo'lyapti, akalar, mana 27 million 300 ming so'm savdosi qizg'in bo'lyapti. Xo'p, keyingisi bu kimdan ekan? Egasi bormikin? Aka, sizdanmi mana shu? Nechi pul qildi bozor? 25 million 200 ming so'm savdosi bo'lyapti ekan, mana. Shved buqamiz 25 million 200 ming so'm. Hali buzov, akalar. Xudo xolisa, mollari zo'r-zo'rlar chiqqan. Xudo xolisa, yoritib berishga harakat qilamiz. Keyingisi mana, akalar. Bir-biridan xudo xolisa chiroyli chiroyli mollar chiqqan. Aka, sizdan emasmi mana shu? Egasi yo'qmi buni? Yaxshi buqa ekan lekin. Bu sizdanmi? Bizdan, aka. Bozor qancha qildi, aka? Bozor 22 qildi. 22 qildi, bermadi. Hali buzov ha, menimcha. Ya chiqardimi? Chiqardimi? Kurak chiqardi. Nechi, 20? Qancha keldi haligi? 22. 22 ga berishmabdi. 22 millionga berishmabdi. Kurash chiqargan ekan. Davom etamiz. Boy aka, nechi pul deymiz? 330 kilo. Ha? 30 bozor berdimi? Qancha berdi? 25 berdi, 30 million deyishyapti ekan. Orqa tomondan ko'rinishlar. Suyagi buzuq buqa ekan lekin. Qancha ketdi, aka? 22. 22 ketibdi mana gibrid. 22 bo'ldimi? 22 millionga sotildi. Gap yo'q. Hop, keyingisi ola buqamiz. Kimdan ekan? Hozir bilamiz, hozir bu narxi qancha bo'ladi. Aka, sizlardan emasmi mana shu? Nechi pul bo'lyapti? 25 savdo bo'lyapti. 22? 23? Ha, 20 million so'ralyapti ekan. To'g'ri, eshitmay qoldim. Akalar uzoqroqda 20 million so'ralashyapti, 25 million deyishyapti ekan. 20 million savdosi qizg'in bo'lyapti ekan. O'zimizni местный buqalar bilan. Oh, mana yerda ham buqani yaxshisi bor ekan. Nima bo'lyapti? Hech kim yo'qmi? Mana bo'ylari 1.17 20 kelib qoladi. Aka, bozor qancha berdi? 24,5 beribdi bozor. Buzov shekilli, aka, hali. 24,5 hali buzov ekan. Qancha deyishdi, aka? 35? 35 ming deyishibdi shu. Xo'p, davom etamiz. Xudo xolisa. Buqalarga zo'r-zo'rlari chiqqan mana. Voh. Qancha ketdi, aka, mashi? Ye, sotilgan. Nechi pul? 27 deyishyapti. Gap. Biz nima davom etamiz. Aka, mashi kimdan, aka? Egasi yo'q ekan buni. Nimaga bu bozorda mollarning egasi yo'q? Yaxshi, mayda ham shvit bor ekan, yaxshi. Ya. Yaxshi. Va tog'a, mashi bo'lyaptimi savdo? Qancha? 18? 18 million savdosi bo'lyapti mana shu buqamizga. Maydan buqani yaxshisi bor ekan, akalar. Ilojini boricha yoritib berishga harakat qilamiz, akalar. Like bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Voh, to'palanchi ekan mana. Aka, nechi pul deymiz mashini? Boy aka. Nechi pul deyapmiz? 27 ga berilmabdi mana shu buqamizdan, mana. Gap yo'q. 27 million so'mga berilmabdi. Davom etamiz biz. Sekin yaxshi tomon. Baraka top, aka. Baraka top. Baraka top. Gap yo'q. Xo'p, mana yerda mana shu buqamiz bor ekan, hozir bilib beramiz. Xo'p. Bu sotildimi aka? Ketdi. Juda to'palar ekanda, juda video olish ham qiyin bo'lyapti akalar. Aka, mana shu to'palarchi nechi pul deymiz? Bular 26 kan. 26. Nechi pul berdi bozor? 23. 23,5 beribdi shu to'palarchi. 26 kamroq deyishyapti ekan. Gap yo'q. Davom etamiz. Sekin yoritib borishga harakat qilaveramiz. Mana yerda mana Estondan bor ekan. Hop. Tog'a, buni oldingizmi? Yo'q. Nechi pul deyapmiz? 25. 25 kamroq deyishyapti ekan. Baraka top. Gap yo'q. Vah. Mana bu yerda ham ola paroda buqamiz bor ekan. Bo'ylari 1.20 atrofida kelib qoladi. Nechi pul bo'ldi aka? 20 qilsak. 20 qilishyapti ekan, tortavering. 20 million qilishyapti ekan. Berishmayapti ekan. Qochdi bu yerdan, to'palanib ketdi. 20 million qilishyapti ekan. Yeb birinchi tog'a. Mana shu yerdan ko'rsataveraylik. Ja. Nechi pul bo'ldi aka? 23 million 200 ming so'm. Ketdi. Barakasini bersin. Xo'p, davom etamiz. Mana shu yerdan ko'rsataveraylikchi. Boy aka, mana sizlardanmi? Ha, mana ular bizdan. Nechi puldan deymiz aka? 45 million 600 ga cho'pini sotmadim. Mana shu ikkovini Ha. 45 million. 45 6, mana uni 21,5. 21,5 sotmadingiz. Gap yo'q. Qo'shganga berasiz. Toshkentga sotamiz. Seropi nomeringizni qo'yib ketaymi? Yo'q, nomer. Shart emas. Hali bulib buzov olgan, ha? Ha, buzoq hali. Hali buzov olgan akalar. Savdoyingizni bersin aka. Bolalar ham olib qo'ying o'zini ham bir. Bo'ldi. Bu sotmabsizlar-ku? Ko'chatni zo'ri ekan. Berki qayerga? 5 tolniki dirkasi o'zi 5 toldan endi chiqadi dirka aka. Gap yo'q, barakasini bersin. Asha yerda ham savdo bo'lyapti, qizg'in. Qaysi bo'lyapti ekan? O'zani ham o'zi yasaganda u. Yo'q, zavodmi? Mana. Tog'a qaysi bo'lyapti savdo? Ha, fermer bu, ana uni ham olib qo'ying. Bo'ldi. Nechi pul bo'lyapti aka? 16 million savdoni qizg'in qilishyapti ekan. 16 millionga lekin arzon. Gap yo'q. Oldim. Oldim. Mixlandilar aka. Mixlab qo'ydim. Xo'p, davom etamiz akalar. Xudo xolisa bu mol yaxshi-yaxshilar chiqar ekan men. Mana shu yerda ham ola paroda buqamiz bor ekan. Gibrid. Bular 120 kelib qoladi. Aka, nechi pul deyapmiz? 26 kam bu. 26. Bozor qancha berdi? 23 23,5 berdi. Mana shu buqamiz. Keyingisi manosi ham bor ekan mana. Qo'ng'ir. Bo'yni kaltaroq olgan. Aka, nechi pul deyapmiz? 27. Bozor nechi pul berdi? Oxirini aytib qo'ying. 24. 27 kam bor ekan, 24 berdi bozor ashuni. Shvitlar makoni. Mana akalar shvit yana. Va, bular 25 keladi. Shvit zo'ri. Aka, buzov hali. Buzov ekan, gap yo'q. Nechi pul deyapmiz? Nechi pul? 28,5 savdo bo'lyapti ekan mana shu. Shvitimiz. Tonna bo'ladigan variantdan akalar. Gap yo'q. Va. Qani, kim bor arzoni bormi? Gap yo'q. Zo'r aka. Zo'r aka lekin mana shu. Barakasini bersin. Shvitni aylanib ko'rsatay. Zo'r. Xo'p, davom etamiz akalar. Xudo xolisa ko'rsatib boraveramiz mana shu yerlarda mana bu qana yana zo'rlar. Aka, sizdan emasmi bu? Egasi kim ekan bular endi? Ko'chat buqalar egalari. Orqalari zo'r ekan. Aka, bu sizlardan emasmi? Egasi yo'qmi? Egasi yo'q ekan. Davom etaveramiz sekin. Yabi. Xo'p, ash tomonga qarab sekin maydalashib borar. Tog'a, nechi pulga oldingiz? 20,5. 20,5. 20,5 bo'pti mana shu buqamiz. Tortinchi, bitta ko'raylikchi. Asha belaysizmi? 20 million 500 bo'pti mana. 20 million 500 bo'ylar 1.20 oshiq keladi. Barakasini bersin. Zo'r bo'pti lekin. Yaxshi. Buqalari zo'rlar. Aka, bu sizlardanmi? Oh, oyog'ingizni-yu. Egalari yo'q shekilli bu yerda. Mayli. Aka, sizdan mana shu ikkitami? Mana uchinchisimi? Mana ikkitani nechi pul deymiz? Uchalashini 20 dan kami bor. 20 dan kam bor, ha? Bozor qancha berdi aka? 17,5 dan berdi. 17,5 dan berdi. Berishmabdi. Yaxshi. Mana buqani zo'rlari mana shu yerda ekan. Mana ko'r buni ham, olib qo'ychi. Bo'ldi, olaman tog'a. Nechta? 5ta. 5 ta ekan mana akalar, bu qani zo'rlar haqiqatdan. Bo'ldi, olamiz. Nechi puldan deymiz, pulini ayting. Bularni baho qilmadi endi keldik. Siz ayting narxini. 30 million kam bor. 30 dan kami bor. Hammasi buzuq. Ha, bo'zak. 30 dan kam bor. Baraka top. 30 dan kami bor ekan. Yaxshi, hammasi gibrid buqalar. Baraka toping ham aka. Serobmi tog'a? 5 dona, 5. Nomerni qo'yamizmi? Telefonmi? Ha. 90 752 62 64. Aloqaga chiqarasizlar aka. Duo qilaman degan. Bo'ldi mana. Duo qilaman degan. Oy. Nima degani? Ha. Aytingchi bir boshqatda. Hurmatli gap. Ay, gap yo'q. Tog'a ham bopladilar. Mana Mana. 5-chisi ko'rib. Bunimi? To'qol, ha. Hammasi ku yaxshi buqalar ekan, a? Yaxshi boqol. Gap. Qirg'iziston. Zo'r. Sog' bo'ling tog'a, barakasini bersin. Va shu yerda shvedni ko'rsataylikchi. Ko'rsating, mana shuni olsa ham. Buzov aka bu hali. Moli bolasi menimcha. Nechi pul deymiz buni? Yo'q, Nechi pul deyapmiz? 30 million kam bor. 30 kam bor. Bozor qancha berdi? Bozor 21 qilyapti. Gap. 21 ga berishmabdi. Orqa tomondan ko'rinishlar. YouTube'da turibdilar-da, qarasalar. Gap. Barakasini bersin. Akamiz dehqonchilik ekan, yaxshi buqa ekanligi. Barakasini bersin aka. Va shu yerda qizg'in savdo bo'lyapti, hozir bilamiz. Menimki mashinamiki, ana. Aka, bu nechi pul bo'lyapti savdosi? Savdo bo'lmayapti. Bo'lmayapti. Nechi pul deyapmiz? 20 million deyapti. 20 deyishyapti, savdo bo'lmayapti ekan. Xudo xohlasa bo'ladi aka. 18 million qildi. Sotiladi 18 million. Gap. Men akani xaridormi gapi. Mana. Gap. Greyfurt akalar. Aka, bozor qancha berdi? Ha? 24,5 beribdi, berishmabdi. Mana. Bo'ldi, olamiz, hammani olamiz. Aka, sizniki nechi pul, shved? Egasi yo'q aka, bo'ldi. Biz mana shu tomonga o'taylikchi, qani rat-ratlarga mana. Akalar, Greenford shu Qozoqdan kelgan, Qozoqdan kelgan menimcha ko'proq. Xudo xohlasa bilib beramiz. Bo'ldi. Bo'ldi, olamiz buni. YouTube'dan chiqasizlar, baraka topda. Bu kimdan? Sizlardanmi? Baraka top. Baraka top. Mana. Greenford buqalar. Assalomu alaykum aka. Siz sizniki? Nechta aka bu yerda? 10 ta bor. Nechi puldan deymiz? 26 dan kam bor. Qozoqdan kelgan, ya Rossiya? Rossiyadan kelgan. 26 dan kam bor. Bo'ylari 1.20 kelib qoladi. 15 mi? Ya 10 dan baland aka. Ha, men baland ekan mana, baland turibdi ekan. 1.20 ham chiqib qoladi. 1.15 peliz uraylik, bo'ldi. Bozor qancha berdi aka? 23,5 berdi. 23,5 dan. Berdi, bermadingiz a? Nomerni ayting aka bitta. 50. 50 377 12. 12 12. Manzil qayerda aka? Moshina bozor oldi. Moshina bozor oldi. Aloqaga chiqa olasiz. Dastlabki nima deymiz aka? Ichida gap mana. Oldi tomondan bitta ko'rsataman. Barakasini bersin. Yaxshi buqalar ekan. Bizbashti. Baraka top aka. Aka, sizniki nechi pul deymiz? 22 million kam bor. 22 kam bor. Bozor qancha berdi? 18,5 berdi. 19 ga berib yuborasiz-da, xudo xohlasa. Ha? Bozor. Bozor. Oz qolibdi akalar. Orqasini ham kuzataman hozir. Mana. Orqa tomondan ko'rinishlari yaxshi buqalar ekan. Hop, mana shu yerda ham bor ekan, mana to'qol varianti. Aka, bozor qancha berdi? 8 million 100. 1801 berdi. Bo'ylari 1.15. Plyus atrofida. Gibrid buqamiz. Gap. Nechi pul deyapmiz aka o'zi? Qancha aytyapsiz? 22 aytyapmiz. 22 aytilyapti. Dehqonchilikmi aka? Dehqondan so'raganlarga akalar mana. Zo'r. Xo'p, keyingi buqamiz mana. Aka, assalomu alaykum. Siz nechi pul deyapmiz? Qanchaga? 19 million 100 ming so'mga sotilibdi mana akalar. Mickey Mouse buqamiz. Bo'ldi. Mickey Mouse. Gap yo'q, davom etamiz. Biz ashtomonga o'tamiz endi sekin. Qani buqalar sekin. Tog'a, oldingizmi buni? Yo, beryapsiz. Buni qancha deyapsizlar? Davom etamiz, akalar, buqalar 8ga ko'rsatib boraveramiz. Mana shu yerlarda ham qani yaxshi yaxshi buqalar bor ekan. Voh, mana shved bor ekan. Mana shu yerda. Aka, shvedni nechi pul deymiz? Bozor qancha berdi? 18,5 bozor beribdi, 25 million kam bor ekan. Yaxshi. Bo'ylari 1.15, 1.20 kelib qolsa kerak. Davom etamiz. Shu tomonga qarab yuraveraylikchi, xudo xolisa. Imkoniyatga qarab sekin olib borishga harakat qilaveramiz. Voy, ey, qani? Mashina ko'rsatamiz. Shved qaranglar turishini. Gap yo'q. Oho, chega. Aka qancha ketdi? Sotaman. Sotamanmi? Aka qancha berilyapti tashinga? 12 million 800. 17 million 800, bo'ylari 1.15 atrofida. 17 million 800 mana shu qarasa. Gap yo'q. Mana shu yerda ham bor ekan, bitta ko'rsataylikchi. Ja, video olish qiyin bo'lib ketyapti rostdan. Sizdanmi aka bular? Sizdanmi aka? Egasi yo'q, egasi yo'q ekan. Sizdanmi tog'a? Sizdanmi? Egasi ko'p ekan debman, mendan deyaveryapti hamma. Bo'ldi, aka nechi pul deymiz? 30dan kam bor. 30 dan. Bu Qozoqmi, Rossiyami? Qozoq. Qozoqdan 30 dan kam bor. Bular hammasi tish buzib qolgani? Yo'q, Buzovmi? Bozor nechi pul berdi aka? 22, 25. 22, 25 berib berishmoqda. Orqa tomondan ko'rinishlar. Lekin yaxshi buqalar ekan. Gibrid sifatli ekan menimcha. Uncha toza emas-da. Shox kuydirilmagan, yaxshi asatgan mollar menimcha. Aka qaysi bo'lyapti hozir bu yerda? Beraman debdi Sobir. O'shanga 29 14,5 millionga ol dedi, ol dedi Sobir. 29 ga chaqiradi. Gap yo'q, davom etamiz. Bular aytib kelmadi, ba'ziki maydalashib boraveradi. Haqi maydalarni ko'rsatib boraveradi. Aka, ular qancha qildi bozor? 16,5 qildi oladi. 16,5 qildi. Mana shu bolani ham YouTube'ga chiqarsang. Bo'ldi. Yaxshisi. Mana uzun ali. Yo'q deyaptilar-ku. Vo, shved qarang mana, vo jon. Aka, shved qancha qildi bozor? 19 qilyapmiz. 19 qilyapti bugun jonivor. Bo'ylar 1.15 kelib qoladi. Gap yo'q. Mana yana. Aka, bozor qancha berdi? 17 million 700 ming so'm. Nechi pul deyapsiz o'zi? 20 million? 20 million deyishyapti ekan. Orqalari. Mana mayda ham savdo bo'lyapti. Buzov. Qancha bo'lyapti? Hozir bilamiz. Shep qancha beryapsiz? Ha, gaplashilyapti. Siz nechi pul deyapsiz o'zi? Bunimi 20 million kam bor. 20 million kam bo'ldi deyishyapti. Yaxshi. Davom etamiz akalar, biz shu tomonlarga maydalashib ketilaveramiz ba'zi. Gap yo'q. Qani? Mana shu yerdan ko'rsatamiz. Zo'r. Aka, shvedlar nechi puldan endi? 17 dan kami bor ekan. Xo'sh. Vo, buqa kelyapti mana. Nechi pul bo'ldi? Qancha? 48,5 orqasidagi bilan. Orqada. Jupi 48,5. Va jonivor. Shadan chiqib ketiladimi? Ha, mashaqdan chiqib ketamiz aka. 48,5 gap yo'q. Bu birinchisi, ana ikkinchisi mana 48,5 jupiga savdo bo'ldi. Ikkovi ham buzov aka. Torjiya. Gap yo'q. 48 bo'ldimi jupi? Tort, orqasini bitta ko'rsatayinchi. Mana. Nari kuchliroq bo'ldi. Nechi puldan dedi aka? 17 dan kam bor. Bo'ylari 1.5, 1.7 atrofidagi. Bozor nechi puldan berdi aka? 15,5 dan beribdi, berishmabdi. Yo'q. Mana yerda ko'chatlari bor aka. Bitta ko'rsatayinchi aka, assalomu alaykum. Sizdanmi? 6 ta. 3 ta qoldimi? Bo'ylari 1.10, 1.5 shunaqa atrofidagi buqalarimiz. Nechi puldan deymiz aka? 20 dan kami bor. 20 dan kami. Nechi puldan sotdingiz qolganini, cheriklarini? Sesini 36 36 ga berdim hozir. Ikkitasini 36 ga berdingiz, a? Nomeri qo'yamizmi? Qo'yaveramiz. 90 4lik. 94 lik 505 505 50 59. 50 59. Manzil? Şeyde bu. Shayda ekan. Boy aka, sizniki nechi puldan deymiz bag'ini? Bag'ini? Mana shu to'rttani. 18 dan kam bor. 18 dan kam bor. Bo'ylari 1.10. 18 dan kam, buni balandroq ekan. 18 dan kam bor, a? Bozor nechi pul berdi? Bozor 16 dan. 16, 16 yarim savdosi bo'libdi. Bermadingiz, a? Bular qayerga, o'zimizniki aka, местный? Ha, bunda местный. Местный buqalar akalar, o'zimizniki. Nomer qo'yamizmi? Qo'yamiz. 90 9lik. 9lik 600. 600 30 32. Aloqaga chiqa olasizlar. Aka, bu yerda hasha bozor ham bormi, yo'qmi? Hasha bozor bormi? Hasha. Jahon. Tashqarida? Stadion. Ha, bo'ldi, rahmat aka. Mana yerda ham jup. Aka, nechi pul deymiz jupini? 20 dan aka. 20 dan. Vah, gap yo'q. Bo'ylari 1.15, 1.17 kelib qoladi 20 dan. Bozor nechi pul berdi, aka? Endi olib keldingizmi? Savdoyingizni bersin. Lekin yaxshi buqalar ekan, lekin 20 dan. Zo'r. Barakasini bersin. Mana shved. Baraka top. Gap yo'q aka. Aka qancha ya sotilib ketdi mana. Nechi pul ketdi aka? Ha? Qancha? 16 million 300. 16 million 300. Sotildi. 16 3 ga ketdi mana, barakasini bersin. Zo'r. Barakasini bersin. Zo'r bo'pti. Bag' akalar, mayda buqalarni ham bitta ko'rsatamiz, xudo xohlasa sizga qo'ldan kelganicha. Assalomu alaykum. Dehqonchilik. Dehqonchilik. Bozorniki. Bozornikimi? Gap yo'q. Bozor qancha berdi, tog'a? Endi shunaqa bo'lsa kerak. Nechi pul deyapmiz? 17,5 kami bor. 17,5 kam bor. Bozor hali bermadi. Gap yo'q. Bo'ylari 1.5 atrofidagi o'zimizni местный buqa. Zo'r, nariyog'ini ham bitta ko'rsatayinchi. Qancha ketdi, tog'a? 18,5. 18,5 ga olinibdi. 18,5. Gap yo'q. Tog'a qancha berdi sizga bozor? 16 million. 16 million beribdi. Barakasini bersin, zo'r. Ana tog'amiz sразу xaridor bo'ldilar 15 ga. Bitta so'raylar. Ha, 17 million 5 yomon so'radim. Yaxshi, zo'r. Sразу. Men qo'l berib turaverdim. To'g'ri. Bir so'm so'rasa ham haqqi bor, to'g'ri, tog'a. Sekin shunaqasi ketilaveradi. Mana yana bular buqa aka. Gap orqa tomonlarini ko'rsatamiz. Aka, nechi puldan deymiz? 8 dan bering. 18 dan bering, kami bor. Bozor nechi pul berdi? Jupiga 30 31. 15,5 hisobida so'rayapti ekanda. Bo'ylari nechi, 1.5 bormi? O'shanaqa atrofidagi. Gap yo'q. Barakasini bersin. Zo'r. Yaxshi buqalar ekan. Xo'p, endi mana semental gibrid buqachalarimiz. Shuni ham bitta bilan. Jiyan, nechi pul qildi bozor? 20 million qilyapti. Bermadingmi? 25 mingga sotiladi? Gap yo'q. 5 million. Kami bor. Ha, 25 million kam bor ozgina deyapti. 20 ga sotmadingmi? 20 ga sotmabdi. Bosaver jiyan. Mana shu yerda ham yaxshi buqalardan bor ekan, ko'rsataychi. Boy aka, nechi puldan deymiz? Jupiga bo'lsa 17,5 dan kam. Jupiga bo'lsa 17 ham. Donagachi? Donaga mana 17,5, bunisi 18,5. 17,5, 18,5. Bozor nechi pul berdi o'zi? Bunisiga 17 beryapti. Qorasiga 17 beryapti ekan. Bunisiga 16 beryapti. Bunisiga 16. Gap yo'q. Qola sal pastroq yuradi akalar shvedga nisbatan. Siznikachi, boy aka? 31 kam bor aka. Jupiga 31 kam bor. Bozor qancha berdi? 28 million 600. 28 million 600 ming so'm savdosi bo'libdi, berishmabdi. Gap yo'q. Baxshab sizdanmi aka? Yo'q, bizdan. Egasi yo'qmi? Ko'rsatayman dedim. Bo'pti. Tog'a, assalomu alaykum. Sizniki nechi pul deymiz? 28 deyapti. 28 kami bor, a? Bozor nechi pul berdi? Bozor 25. 25 beribdi jupiga. 1 metr atrofidagi buqalarimiz. Gap yo'q. Akalar, biz xudo xohlasa qo'limizdan kelgancha bozordan narxlar yoritib borishga harakat qilyapmiz. Qani, mana shu yerlarda ham mana ko'chat buqalar bor ekan. Akalar, mana soni es qoldi bir dona. Aka, nechi puldan deymiz? 16 ga nari ikkitasi 17 dan kam bor, a? 1 metr atrofida, buni sal bir minus bo'lsa kerak. Bozor qancha berdi? Jupi 28. Buningachi? 13,5 qilishyapti. Yaxshi. Assalomu alaykum aka. Sevimsiz, maza yaxshimi? Nima gaplar aka? Soni es qoldi aka. Bozor zo'r bo'lyapti. Bir dona qoldi. Bugun oling, ertaga yutadigan bo'lyapti. Haqiqatda. Bozor kundan kunga shu. Bundan bog'i ko'rsatdi. Bo'ylari 95. Hop, O tuyoqlarni ham ko'rsatding, stakan tuyoq. Stakan Asosiysi yeb ichari sinalgan. Sinalgan. Nechi pul deymiz? 13 million 500 ming kami bor. 13 million 500 kami bor. Baraka topib tuzdan chiqdim desa, dastavkasi bесплатно qiladi. Gap yo'q akalar mana. Xo'p, nomerni ayting aka, sizda Seropi 93 263 263 27 67. 27 67. Aloqaga chiqing. Aloqada bo'laveramiz doim 24 ga 7 ishlayveradi. Sizda nechi puldan nechi Mehnatiga ozgina like bosinglar shu. Gap yo'q. Sizda nechi puldan Joydan kelib shu yerga video olib ketyapti. Gap yo'q. Nechi puldan nechi pulgacha buqa bor sizda? Buqani Uyda. pulini hisobi yo'q. Mana manondan manongacha degan. Aha. Telefon qilsa topib beraveraman. Soni cheklanmaydi. Faqat boqma. Boqma. Gap yo'q. Sementallardan ham bor. Gap yo'q. Baraka. Aha. Gap yo'q. Sementalni sutemizdan ham bor. Aloqa chiqishaversin. Bo'ldi akalar, semental sutemdilardan bor ekan. Sog' bo'ling aka, charchamang. Xo'p, davom etamiz. Maydasidan ko'rsatamiz. Mana. Aka, mana shu kichkintoy qancha bo'lyapti? Savdosi? Mashina 9,5. 9,5. Munovosa 9,5 savdosi bo'lyapti ekan. Mana. Gap yo'q. Mana shu yerdan aka, mana shu sizlardanmi? Nechi pul qildi bozor? Aka 10 milliondan kam bor. 10 milliondan kam, 10 milliondan kami bor. Bozor nechi pul berdi aka? 8,5 dan berdi. 8,5 dan beribdi, bermadingiz. 9 dan pastga bitadimi aka? 9 9 dan pastga bitadi. bitadi. Nomer aytamizmi ehtiyot? Aytaveramiz. Telefon qilib so'rasa 90 50 50 737 737 69 91. 69 91 a? Aloqaga chiqa olasizlar akalar, bo'ldi. Xo'p akalar, biz qo'limizdan kelganicha bozordagi narx-navoni yoritdik. Albatta mehnatimizni qadrlab bitta-bittadan like bosib qo'yasizlar. Agar bu bozor sizga ma'qul kelgan bo'lsa, kommentariy yozinglar, keyingi hafta ham chiqarishga harakat qilamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, hammani chorvasiga Alloh baraka bersin.